Qarindoshlar o'rtasidagi nikohning xavfi nimada? Qayta-qayta pnevmoniya bo'lib o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Endi biz qarindoshni bilmaganmiz, ko'zimiz oldida yurardik, hech bilmasakanmizda bu narsani. Nojiron farzandni parvarish qilayotgan onani ruhiy holatdan olaylik. Irsiy kasalliklarning ko'p foizi qarindosh nikohdan tug'ilgan nogiron farzandlarga to'g'ri keladi. Aynan, yaqin qarindoshlarning orasidagi ajrimlar juda ko'p. Bolalarining taqdirini og'ir ahvolga solib qo'yayotgan ota-onalar bor. Qarindoshlar o'rtasidagi nikohning salbiy oqibatlari haqida ko'rsatuv qilib efirga uzatganimizga hali uncha ko'p vaqt bo'lgani yo'q, lekin ushbu ko'rsatuvning ijtimoiy tarmoqlardagi namoyishi ostida izohlar xilma-xil va bundan kelib chiqib xulosa qildikki, hali bu mavzuda bitta-ikkita ko'rsatuv bilan maqsadga erishish mumkin emas. Irsiy kasalliklar asosan qarindoshlik o'rtasida nikohdan kelib chiqadi. Masalan, xolavachchasi yoki amavachchasini qizini olish kuzatiladi bizda. Afsuski, o'sha uzoq qarindosh bo'lsa ham, ular naslida bu gen bo'lsa, ikkita gen bir-biriga qo'shilganida namoyon bo'ladi bu kasallik. Qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan tug'ilgan farzandlarda kuzatiladigan asosiy dermatologik kasalliklarning nechta turi mavjud? 200 tagacha yaqin kasalliklar bor. Nasl-naslga o'tuvchi bizlarda asosan ixtiyoz hamda bulyoz epidermoliz kasalliklari bor. Ular asosan qarindoshlik nikohi sababli kelib chiqadi. Ya'ni ona tarafta hamda ota tarafta biror bir genda defekt bo'lsa, ular nikoh qurgandan keyin bir-biriga chatishadi. O'sha sababli nasl-naslga o'tuvchi kasalliklarimiz yuzaga chiqadi. Bundan tashqari, qarindoshlar o'rtasida nikohdan keyin tug'iladigan farzandlarda kamdan-kam uchraydigan noyob terik tanasli kasalliklari ham bor. Bular ektodermal gidrotik displaziya, nedержание pigmenta. Bu kasalliklar asosan terida har xil dog'lar paydo bo'lishi bilan hamda pufakli yaralar paydo bo'lishi bilan kechadi. Bular ham nasli kasallik bo'lganligi hisobda to'g'ridan-to'g'ri davolash metodlari yo'q. Xalqimizda shunday bir tushuncha shakllanib qolgan. Bitta oilada qarindoshlik nikohi bo'lgan, lekin farzandlarda hech qanaqa o'zgarishlar, muammolar yo'q. Bu degani, boshqa oilalarda ham bu holat kuzatilmaydi degani emas. Birini-birida bu kasalliklar namoyon bo'lishi mumkin. Shifokor dermatolog sifatida qarindoshlar o'rtasida bo'ladigan nikohga biz to'liq qarshimiz. Inson hayoti davomida qabul qiladigan noto'g'ri qarorlarning ayrimlari uchun nafaqat o'zi, balki avlodlari ham tovon to'lashiga to'g'ri kelishi mumkin. Buni hozirgi lavhada ham ko'rdingiz. Yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikohning salbiy oqibatlari haqida qancha ko'p gapirilmasin, kamaygani yo'q. Bunday nikoh qay darajada xavfli? Bugun gapiringda hammamizga tanish og'riqli mavzuni yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikohning salbiy oqibatlari haqida gapiring deymiz. Xayrli oqshom, yaxshilar gapiring. Talk show biz boshladik. Kundalik turmushimizda qarindoshlik rishtalarini yanada mustahkamlayman. O'zimni kutganda begona nimaga kerak qabilida ish ko'rib, bolalarining taqdirini og'ir ahvolga solib qo'yayotgan ota-onalar bor. Shunday emasmi? Qarindoshlar o'rtasidagi nikoh bu bugungi aktual mavzulardan biri. Avvalo yaqin qarindosh deganda kimni tushunamiz o'zi? Qarindoshlar o'rtasidagi nikohning xavfi nimada? Marhamat. Hozir yaqin qarindoshlar deganda biz odatda bu endi oila kodeksida ham belgilab qo'yilgan o'sha yaqin qarindoshlar kim ekanligiga alohida shu 57-modda bilan ta'rif ham berilgan. Demak, biz yaqin tutashgan yon qarindoshlar o'rtasidagi nikohlarni oqibatlari to'g'risida hozir gapiryapmiz. O'shalar kimligi haqida ayta olasizmi? Qarindoshlar. Demak, aka ukalar, opa singillar, tog'avachcha, xolavachcha, amavachcha, amakivachchalar nazarda tutilyapti. Endi albatta birinchi qarindoshda bu ota-onalar, bobo-buvilar va o'sha hozirgi aytganimiz yaqin qarindoshlar shu 4-chi darajagacha hozir aytib o'tyapmiz. Shular eng yaqin qarindoshlar hisoblanadi va mana shu nikohlar o'rtasidagi tug'iladigan farzandlar, demak, o'sha sog'lom tug'ilish xavfi yuqori bo'lgan toifaga kiradi. Tibbiyot nuqtai nazaridan ko'radigan bo'lsak,
irsiy kasalliklarning ko'p foizi qarindosh nikohdan tug'ilgan bolalarga, nogiron farzandlarga to'g'ri keladi. Sababi nima? Qarindoshlar o'rtasidagi yashirin genlar bir-biri bilan o'xshash, ya'ni bizga ma'lum bo'lmagan yashiringan kasallik keltirib chiqaruvchi genlar bir-biri bilan o'xshash va bu keyingi avlodda yuzaga chiqadi va bu xavf 25%dan 50%gacha xavfni tashkil qiladi. Bunday farzandlar og'ir nogironlik va boshqa moddalar almashuvi bilan bog'liq aqliy zaiflik bilan kechadigan irsiy kasalliklarda namoyon bo'ladi. Masalan, shifokor qabuliga kelinganda bu qarindoshlik aloqasidagi nikohlarni xavfliligi haqida ma'lumot berilganda ko'pchilik shunaqa fikr bildiradi. Bizni naslimizda hech qanday nasl kasallik yo'q. Umuman uchramagan. Bu degani xavf yo'q degani emas. Bu degani mana shu yashirin bizga ma'lum bo'lmagan genlar keyingi avlodga berilib, bu nasliy kasallikka, irsiy kasallikka, nogironlikka sabab bo'lishi mumkin degani. Ya'ni ular tashuvchi bo'lishi mumkin. Ular tashuvchi bo'lishi mumkin. Ruhshunoslar fikricha, yaqin qarindoshlar qudachilik rishtalari bilan bog'langach, endi ularning ijtimoiy rollari ham o'zgaradi. Ya'ni kechagi xolajiyallar to'ydan keyin bir-biriga qaynona kelin, qaynota kiyov ko'zi bilan qaray boshlashadi. Natijada asta-sekin kelishmovchiliklar ham yuzaga kela boshlaydi. Hozir bizda psixologning shu masala yuzasidan fikrlari bor, birgalikda tinglaymiz. Qarindosh ruh nikohchiligida jarohat ruhiy jarohat, ruhiy zarbalar juda ham kuchli bo'ladi. Nimaga? Bir taraflama yoshlar bir-biri bilan chiqishmadi. Yoshlar bir-biri bilan nikohda nogironlik holati bor farzandlar tug'ildi. Jarohatni ikkinchi tarafi esa qarindosh ruh bir-biri bilan uzoqlashdi. Mana shuning uchun ruhiy travmalar, ruhiy jarohatlar uzoq yillar insonlarning hayotini, ruhiyatini, salomatligini, oila muhitini, dunyo qarashini falajlab qo'yadi. Bu depressiya ko'rinishida, qo'rquv, vahima, kayfiyat tushkunligi, hayotga qiziqishning yo'qolishi ko'rinishlarida bo'lishi mumkin. Kechagina xola bo'lgan ayol endi bugun o'zini jiyaniga qaynona bo'lib turibdi. Chiroyli xola o'zini yomon taraflarini ko'rsatishni boshlaydi va uning qarindoshlari biz bilmas ekanmiz. U bizni singlimiz bo'lsa ham yomon ekan degan gaplar tarqaladi. Aslida bu yomonligidan dalolat emas. Yosh kelinni o'sha oilaga moslashish etaplari bo'ladi. Moslashish etaplarida albatta konfliktlar bo'ladi. Konflikt degani bu muammoni yechishni agressiv yo'li degani. Har bir konfliktning oxirida muammo yechiladi. Ammo yechilmas muammolar, g'ibatlar, gap-so'zlar, ruhiy zarbalar, psixologik jarohatlarga olib keladi va kechagina yaxshi bo'lgan o'sha xola bugun yomon qaynonaga va keyinchalik insonlarni baxtsiz qiladigan holatga aylanadi. Doktorlar berayotgan tavsiyalarga va dunyo e'tirof etgan genetika ilmini xulosalariga tayanib, farzandlaringizning nikohiga va bo'lajak naslingizni sog'lom bo'lishiga bugunoq to'g'ri xulosa qilishingizni so'rab qolamiz. Shundagina sizning uyingiz tinch, naslingiz baquvvat va davlatimizni har taraflama ruhiy salomatligi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Bu nima degani? Bu jiyanlar, o'zini bilgan odamlari yoshligidan katta bo'lgan insonlar. O'zi tanidigan, biladigan o'sha insonlarni o'zligisi keyin nikohlab ularni oila qurdirishyapti. Bu nimani olib keladi? Bu bilasizlarmi nima olib keladi? Oilada eng katta narsa bor. Muvozanat bo'lish kerak. Kelin orasida, qaynota orasida, kuyovni orasida, qaynona orasida mana shu narsa yo'qolib ketadi. Mana shu narsaning yo'qolganligini orqasida mana bizga advokat sifatida bizga ko'p ajrimlar keladi. Aynan yaqin qarindoshlarning orasidagi ajrimlar juda ko'p bo'ladi. Ya'ni kelin kuyovni orasida sir saqlanmaydi. Bularning orasidagi gap hamma biladi. Tog'a, boshqa o'zini tog'asi, amakisi bo'lgandan keyin bu o'sha kelin kuyovni bilasizlarmi qanaqa bir o'zini boshqacha tutadi bu oilada. Sir saqlamagandan keyin, bir narsa dardini ayta olmagandan keyin ana mana shunaqa paytda qarindosh urug'lar aralashursa, ya'ni qarindoshlar orasidagi munosabat yomonlashib ketadi. Bu eng yomon narsa, ya'ni ajrimning orqasidan mayli kelin kuyov ajrashyapti. Agar begona bo'lsa mayli, bu hayot ekan. Kuyov bilan kelin bir-biriga to'g'ri kelmadi. Lekin buni orqasidan aka-uka, buni orqasidan opa-singil, buni orqasidan boshqa bir yaqin qarindoshlarni
munosabati buzilishi va qarindoshlikning rishtalari uzilishi bundan yomon narsa yo'q. Chunki haliga yig'ini bor, to'yi bor, marakasi bor, baribir ko'z-ko'zga tushish ehtimoli juda katta. Opa kela begandek bo'lib ketadi. Hozir bu yerda biz mana rishtalar to'g'risida gapiryapmiz, endi undan ham og'ir holat bor-da. Masalan, o'sha nogiron farzandni parvarish qilayotgan onani ruhiy holatini olaylik. Onani holatini olaylik. Endi aksariyat farzandga ona endi parvarishda bo'ladi. Ota endi ko'proq o'sha ish bilan band bo'ladigan bo'lsa, oilani o'sha iqtisodiy barqarorligi uchun daromad topish bilan, demak, bu holatni endi tasavvur ham qila olmaysizda. Masalan, shunday holatlar bor. Buni ham o'sha eskicha yondashuv deymiz, endi stereotip degan so'zlarimiz bor. Masalan, shunday qarindoshlar o'rtasida, balki o'sha kelin-kuyov o'rtasida, qaynona qaynota muammo bo'lmayapti, lekin ularda shunday ilinch bo'ladi-da. Masalan, mana birinchi farzand nogiron tug'ildi, lekin keyingisi sog'lom tug'ilishi mumkin, chunki endi atrofda ko'ryapmiz, mana yana bitta farzand ko'radigan bo'lsang, ming afsuski, keyingi farzandlar ham nogiron tug'ilib, shunday holatlar bo'lganki, masalan, o'sha joylarda bo'lib xonadonlarga kirganimizda, bitta oilada o'sha yaqin qarindoshlar nikohida 2ta, 3ta, 4talab nogiron farzand tug'ilgan oilalarimiz bor-da. Yaqinda mahalla fuqarolar yig'ini raislari o'rtasida sotsiologik so'rov o'tkazilgan. Unga ko'ra, qarindoshlar o'rtasidagi nikoh qurilishiga sabab bo'layotgan omillar o'rganildi. Ma'lum bo'lishicha, bunday nikohlarning asosiy sabablari sifatida 46.1% holatlarda qarindoshlik rishtalarini saqlab qolish ekani oydinlashgan. Monitoring so'rov natijalari haqida ma'lumot beramiz. Qarindoshlar o'rtasida nikoh tuzish holatlari va uning sabablarini o'rganish maqsadida respublika olimlar tomonidan olib borilgan tadqiqotlardan ma'lum bo'lishicha, xola va amakilarning farzandlarini o'z ichiga olgan 2-darajali qarindoshlik nikohida 25% holatda kasal bolalar tug'ilish ehtimoli bor ekan, Hamza aka. Nega shunday bo'lsa-da biz bu illatdan voz kecha olmaymiz. Bu ijtimoiy xavf. Na qonun bilan, na nasihat pand bilan bu narsani bartaraf etib bo'lmayapti. Nega qonunlarimiz bu borada shunchalik ojizmi yoki diniy ulamolarimiz aholiga nasihat qilishda yaxshi yetkazib berisha olmayaptimi yo odamlar quloq solmaydigan bo'lib ketganmi? Diniy soha vakillari nima deyish mumkin? Alloh taolo Qur'onda aniq-aniq belgilab qo'ygan oyatlar bilan. Nikohni shartlaridan biri shuki, eng muhimi erkak kishi uylanmoqchi bo'lgan ayol unga harom qilinmagan ayollar toifasidan bo'lishi kerak. Eng katta sharti shu. Har bir erkakka Alloh subhanahu va taolo uni alohida-alohidalab aytgan, kimga uylanish harom. Hozir bu yerda Niso surasida aytilgan tarjimasini aytamiz. Alloh aytayapti bizga, sizlarning onalaringiz, ya'ni harom qilingan toifalarni Alloh sanayapti kimligini. Sizlarning onalaringiz, qizlaringiz, yaqin qarindosh degani shu nazar tutiladi islomda. Qizlaringiz, opa singillaringiz, ammalaringiz, xolalaringiz, aka ukalaringizning qizlari, opa singillaringizning qizlari, emizgan onalaringiz, emikdosh opa singillaringiz razoat sababli. Xotinlaringizning onalari, ya'ni qaynona, o'zingiz duxul qilgan, qovushgan ayollaringizning qizlari. Agar qovushmagan bo'lsa, unda gunoh yo'q deydi, mumkin deydi. Pushtingizdan bo'lgan o'g'illaringizning xotinlari, ya'ni erkak o'zini o'g'lini ayoliga uylana olmaydi. Pushtidan bo'lgan bo'lsa, opa singilni jamlashlik, ya'ni bitta nikohda, bitta joyda opa singilni olishlik. Xuddi shu singari, ya'ni qo'shiladi bunga jiyan bilan xolani, amma bilan jiyanni jamlashlik. Bu qarindoshlik aloqalarini buzadi. Islomda qaysi xavf bor desa, hozir aytadigan narsamiz, qarindoshlar nikoh qilganda bitta xavf bor. Mabodo, endi bu turmush, har doim aytilgan bu masala, o'rtalarida nikoh buzilsa, ajrashib ketadigan bo'lsa, qarindoshlar begona bo'lib ketadi bir-biriga. Qattiq bo'tda zarar bor. Mana shu jihatdan biz xalqqa ayta olamizki, Alloh aniq belgilab qo'ygan narsa bor bo'tda. Endi xavfi, ijtimoiy xavf shuki, qarindoshlar yuz ko'rmas bo'lib ketishligi. Ya'ni endi hozirgi mana mutaxassislar genetiklar, o'sha olimlarni topotgan narsalari shuki, juda yaqin qarindoshlikdan dedi, uzoqroq bo'lgani naslni baquvvat bo'lishiga sabab bo'ladi degan fikrlar ham bor. Tibbiy jihatlarni endi ilm fan kashf qilyapti. Lekin masalan imomlar gapirsa bo'lmaydimi degan joyda shu yerda to'xtalaymiz-da biz. Alloh taolo qo'ygan chegara, shoriyning chegarasi bor. Shoriy Alloh va rasuli qo'ygan odamlar bor. Shularni Alloh yaqin deydi.
Qonunchiligimiz. Qonunchilik bo'yicha gapiradigan bo'lsak, qonunda aynan oila kodeksining 16-moddasida shu narsa belgilangan. Nasl, nasab bo'yicha shajarasi to'g'ridan-to'g'ri bo'lgan qarindoshchilik orasidagi nikoh aynan moniyalik qiladigan nikoh bo'lishga moniyalik qiladigan holatlarni ichiga kiritilgan. Mumkin emas deb. Bu qonunda bor narsa. Birinchidan. Ikkinchidan 17-moddasida tibbiy ko'rikdan o'tish. Endi bizda shunaqa narsa borki, qarindosh urug' bo'lgandan keyin avvalambor shu tibbiy ko'rikdan o'tib nima qilamiz deydi-da, misol uchun. Bormaydi, boshqa tuppa tuzuv, soppa-sov o'zimiz ko'rganmiz, ko'zimizni oldi katta bo'lgan. Yaxshi yuribdi-ku, har kuni ko'ramiz, uyimizni ko'ramiz, to'y hashamda ko'ramiz. Bo'ldi, kerak emas. Ertaga keyin mana bular aytgandek, domlaga boradi, boshqa boradi, bizga keladi advokatga, konsultatsiyaga. Bu kelinimizda kasallik bor ekan. Nima ekan? Mana shunaqa bir epilepsiyasi bor ekan. Qarindoshingizni bilmagan ekanmiz deb bizni shuncha ko'rib bizga yetishmagan ekan. Kuyovingiz, kuyovimiz giyohvand modda ichar ekan, psixotrop modda iste'mol qilar ekan. Anchadan beri mana shunaqa holati bor ekan. Uni nimaga bilmadinglar? Qachon bildinglar? U to'ydan oldin boshlagan ekan. Nega tibbiy ko'rikdan o'tmadinglar? Endi biz qarindoshni bilmaganmiz. Ko'zimiz oldida yurardi, hech bilmas ekanmiz bu narsani. Har kuni soppa-sov yuradi. Hozirgi giyohvand moddalar bilintirmaydi. Simptomlari ko'rinmaydi. Mana shunaqa. Mana mash holat. Taqiq bor qonunda, qonunchiligimizda taqiq bor, lekin bu taqiqni buzganlarga chora ko'rish mexanizmi bormi? Yo'q, chora ko'rish mexanizmi ishlab chiqilmagan. Mana shu uchun ham balki ta'sir qilmayotgandir. Haqiqatan ham qonunimizda bor. Yana bir narsa misol uchun ko'p narsaga moniylik qiladigan holatga kiritilgan u. Lekin mana misol uchun nikoh shartnomasi ham qonunda bor. Lekin shuni qilishmaydi. Shu nikoh shartnomasi chunki qilmaganligi uchun javobgarlik yo'qda. Javobgarlik yo'q. Shuni qilinmaganligining orqasidan ajrimlarning orqasidan mana ayollarimiz uysiz qolib ketadi, boshqa yana muammolar kelib chiqadi. O'zbekistondagi yaqin yillardagi tahlillarga e'tibor bersak, umumiy nikohlar sonida qarindoshlar nikohlarining ulushi qancha? Monitorga yuzlanamiz. Aka-uka, opa-singil, ularning bolalari, ota-onaning aka-uka va opa-singillari hamda ularning bolalari, bobo va buvilarning aka-uka hamda opa-singillari va ularning bolalari 1%ni tashkil qiladi. Qarindoshlar o'rtasidagi nikohning salbiy oqibatlari avvalo tibbiy tomondan xavfda ko'rinadi. Nega qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan ko'p hollarda o'zi nosog'lom farzand tug'iladi? Tibbiyot nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, inson organizmida 20-25 ming gen mavjud. Bizga noma'lum bo'lgan yashirin genlar, kasallik keltirib chiqaruvchi genlar shu qarindoshlar o'rtasida bir-biriga o'xshash bo'lgani sababli, bular birlashib avlodda farzandda kasallik keltirib chiqaradi. Eng ko'p uchraydigan orqa mushak atrofiyasi kasalligi bor. Bu kasallik og'ir nogironlikka, hattoki o'limga ham olib keladi. Bunda harakatlantiruvchi neyronlarni nobud bo'lish natijasida bolada yurishdan qolish, hattoki bo'ynini tuta olmaydi, undan tashqari yutinish, chaynash reflekslari ham yo'qolib borib, natijada ko'pchilik bolalar nobud bo'lishiga yoki nogironlikka sabab bo'ladi. Bizda hozir shunaqa qarash bor, hozir ekran qarshisida ko'rib o'tirgan aholimiz ham mana bizni hech qachon beganadan qizolmaganmiz, hamma yetib ustimiz soppa-sog, nima deyapsizlar sizlar o'zingizlar degan gapni aytayotgan odamlar ham yo'q emas albatta va biz buni ijtimoiy tarmoqlardagi o'sha bu mavzuga bergan postlarimizning tagidagi izohlarda ham o'qidik. Men o'zimning qarindoshimga turmushga chiqqanman, ota-onam ham qarindosh-ku, shukur, hammamiz sog'lom, men bunga qarshi emasman, deyapti. Lekin mutaxassislarning ta'kidlashicha, yaqin qarindoshlarning nikohi 7 avloddan keyin ham o'z salbiy ta'sirini ko'rsatishi mumkin ekan. Nasllarda qanday kasalliklar ko'proq uchraydi? Muxbirimiz shu savollar bilan shifokorga yuzlandi. Bizdan tibbiyot tilida, genetika tilida inbreeding degan tushuncha bor. Aynan bitta populyatsiyani ichida bir-biriga qarindosh bo'lgan urug'larni o'simliklarga nisbatan ham bor bu tushuncha, hayvonlarda ham bor bu tushuncha va shuning bilan birgalikda insonlarga ham qo'llanadigan tushuncha. Afsuski, 21-chi asrda ham bu muammo, bu qarindoshlar orasidagi nikoh haligacha muammo, hanuzgacha muammo bo'lib qolgan. Sabab o'sha biz aytgandek maqsad sog'lom farzandni dunyoga keltirish. Demak, qarindoshlar orasidagi nikohlar natijasida juda ko'p nosog'lom farzand, nogiron farzandlarni dunyoga kelishi kuzatiladi. Gemofiliya degan kasallik bor, qonni ivimasligiga olib keladi.
va nasliy kasallik hisoblanadi va qon iyilmasligi natijasida ozgina qanaqadir bir qon ketsa ham inson dunyodan yuz tutishi mumkin. Gemofiliya bilan kasallangan erkak qarindoshiga uylansa, uni qarindoshida u ayolda bu gen bor. U kasal emas, lekin gen bor. Nikohidan tug'ilajak farzandni 75% kasal bo'lib tug'iladi. 4 ta farzand bo'lsa, 3-tasi kasal, 1-tasi tashuvchi bo'ladi. Ish jarayonimizda bo'lgan holatlar qarindoshlar orasida nikohdan tug'ilgan bolalarni nuqsonlar bilan tug'ilib nobud bo'lgan holatlar bo'lgan. Nasliy kasalliklarga xos umumiy belgilar mavjud. Bular masalan, tug'ilgandanoq namoyon bo'lishi mumkin va rivojlanib borishi yillar o'tgan sari kasallik rivojlanib borishi mumkin va oddiy dori-darmonlar, biz qo'llaydigan dori-darmonlarning ta'siri umuman ko'rmasligimiz mumkin. Dunyo bo'yicha irsiy kasalliklar davolash dunyodagi eng qimmat dori-darmonlar hisoblanadi. Bu mamlakat uchun ham, oila uchun ham buni tashxislash, buni davolash juda ham murakkab va moliyaviy tomondan qiyinchiliklarga olib keladi. Undan tashqari nasliy kasallik erta bolalarning erta o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Misol uchun jonlantirish bo'limlarida yotgan chaqaloqlarning ko'p foizlari bular irsiy kasallik bilan tug'ilgan. Misol uchun yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan shular? Yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan tug'ilgan ko'p foizi. Misol uchun mukoviszidoz degan kasallik bor. Bu o'pka ichak muammosi bilan yuzaga keladi. Ya'ni bunday bolalarda qayta-qayta pnevmoniya kasallik va hattoki ular nafas olishda qiynaladi va bunday bolalar jonlantirish bo'limlarida uzoq muddat davolanadi. Va misol uchun o'zimda bemor bor, 1 yoshli bola 3 kg tug'ilgan bo'lsa, 1 yoshigacha 100 gram yig'gan vazn. Ya'ni rivojlanishdan orqada qolish, vazn yig'maslik va qayta-qayta pnevmoniya bo'lib o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Rejissyorlarimiz mavzu yuzasidan bizda lavha borligini aytishmoqda va bu ko'pchilikka saboq bo'ladi degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Men 2008-yil 16 yoshdaman. Tug'ilganimda qo'lim ustida terim bo'lmagan, keyin doktorlarni chaqirib aniqlashgan, bulyozni epidermoliz deb tashxis qo'yishgan. Ko'pchilik qarindoshlikdan deydi. Dodamni tog'alarini qizi bo'laloyim. Yozlarda pufeklar ko'payishni boshlaydi, yaralarim ko'payadi, tanamda og'riq bir xillada kechqurunlari uyqu bo'lmasligi mumkin. Suvga chiqsam yana yomonlashib ketadi, shu suv mumkin emas. Yozda ham konditsionerlarda o'tiramanda. Hali bu kasalligiga hech qaysi davlatda davosi topilmagan ekan. Og'irlashib ketmasligi uchun perioskalar qilib, lechina olib tursa, shunda bemorni ahvoli yengillashar ekan. U har kuni perioska qilamiz, yaralarim bitadi, keyin yana bitgandan keyin qanchadirdan keyin yana sekin-sekin chiqib kelish boshlaydi. Banisaga 1 yilda 1 marta yotaman. Uyda dorilar boshqa lechinalar olib turaman. Yana bir savol men uchun qiziq. Bo'ldi, mana qarindosh urug' o'rtasida nikoh bo'lib o'tdi. Qanday qilib shu nogiron farzand tug'ilishini oldini olish mumkin? Masalan, qaysi tur genlarni bloklab qo'yish bir imkoniyatlar bormi bizda o'zi? Biz inson irsiyatini o'zgartira olmaymiz. Lekin birinchi o'rinda agar shifokor huzuriga kelishsa, misol uchun oilalar bor, bitta farzandi qarindoshlikdan keyin nogiron tug'ildi. Keyingi farzandni rejalashtirishdan oldin albatta shifokor huzuriga konsultatsiya uchun murojaat qilinsa, genetik hozirgi kunda molekulyar genetik
diagnostika tahlillari mavjud. Ular orqali biz o'sha kasallikka sabab bo'luvchi yashirin genlarni aniqlab, ularni o'sha qarindoshchiliklarda farzandda uchrashi, birlashib farzandda kasallik keltirib chiqarishini aniqlashimiz mumkin. Buni oldini olish juda qiyin masala. Shular yana farzand ko'ra oladimi? Ya'ni yana sog'lom farzand ko'ra oladimi va qaysi usulda? Sog'lom farzand ko'rish uchun hozirgi kunda dunyoda eko muolajasi tavsiya qilinadi, lekin ekoda qilishdan maqsad nima? Eko qilishdan maqsad embrionni ayol bachadoniga ekishdan oldin embrionda genetik analiz o'tkazish va sog'lom embrionni ayol bachadoniga ko'chirib o'tkazish. Lekin bunga ham 100% kafolat yo'q. Bu ekoni omadli ketishi yoki bu homilani rivojlanib ketishi yoki bu farzandni 100% sog'lom tug'ilishiga kafolat yo'q. Endi u juda ham katta xarajat, birinchidan moliyaviy. Xabaringiz bor, yaqinda muhokama qilingan ushbu mavzu haqidagi ko'rsatuvimizdan so'ng ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga muxlislardan juda ko'p fikrlar keldi. Ularning ayrimlarini o'qib eshittiramiz. Bir qo'shnim qarindoshga qiz uzatdi, bolasi nogiron tug'ildi. Bundan g'azablangan kuyov tomon kelinni otasining uyiga tashlab keldi. Aka-ukalar yuz ko'rmas bo'lib ketishdi. Begunoh go'dak bir umrga nogiron. Yana bitta ajrim, qarindoshlar o'rtasidagi aloqalar uzildi. O'ylamay bosilgan qadam bir emas, bir nechta muammolarni keltirib chiqaradi. O'ylab ko'raylik, shular haqida yaxshiroq. Qarindoshlar o'rtasidagi nikohning oqibatlarini juda ko'p misollar bilan aytishim mumkin. Bolalarda asab tizimidagi xastaliklar, nogironlik, irsiy kasalliklar avj oladi, genofond yangilanmaydi, qon almashinuvi kuzatilmaydi. Natijada irsiy kasalliklar avj olib, avlod buzilib ketadi. Yana bir tomoni, faqat tibbiy tomondan emas, qarindoshlar orasiga sovuqchilik tushadi. Opani singilga, akani ukaga quda, ayrim paytda yuz ko'rmas dushmanga aylantirib qo'yadi. Shuning qarindoshlar nikohiga 100% qarshiman debdi. Keyingisi, qarindoshlar oila qurishiga umuman qarshiman. Keyingi farzandlarning sog'lom tug'ilishi o'ziga ham, oilasiga ham yomon. Qarindosh urug'chilik nikoh qurishi bu yaxshi emas. Qarshiman. Psixologik tomondan normal odam qarindoshi bilan oila qurishni qabul qilmaydi. Genofondni saqlash uchun ham qarindoshlar o'rtasidagi nikohni qonun bilan taqiqlash kerak, deyilyapti. Bu sizning gaplaringiz. Biz buni bu yerdan turib aytayotganimiz yo'q. O'zingizning orangizdagi odamlar bizga shunday fikrlarni bildirishdi va aksariyat izohlar bu holatga qarshi. Endi bizda shunaqaki, bilasizmi, o'sha javobgarlik bo'lmadi, yo'q degani buni bu qilish mumkin emas ekan degan emasda, shunaqa tushuncha borda bizda. Bizda masalan ikkita qarindosh quda bo'lgan bo'lsa, masalan oddiy farzandlari o'ynab bir-birinikiga bordi yoki mehmonga bordi, borganda ular axborot tez yetib keladida qarindoshnikiga, chunki qarindoshnikiga tez-tez boriladi. Qudachilik haligi yotdiki bo'ladigan bo'lsa, baribir qudanikiga, opanikiga o'ylabroq boradi va haligi kamroq borilganda axborot ham sekinroq keladi. Masalan, qandaydir mayda-chuyda holatlar bo'ladigan bo'lsa, o'tib ketishi mumkin bo'lgan holat o'tib ketadi, lekin qarindoshlar borganda tez guvoh bo'ladida, tezdagina yetib kela qoladi o'sha qarindoshlar, o'sha tug'ilgan chaqalog'idan to o'sha eng yosh kattasigacha bu eshik ular uchun ochiqligini biladi. Va bu uyning, bu xonadonning hamma burchagiga ular kirish huquqiga egaligini ham biladi. Shu mana shu narsadan kelib chiqadi. Va yetkizish huquqi ham borligi. Ha, bu endi shu o'zimdan. O'zim amaliyotimdan menga mana keldi bir yigit. Ajrashmoqchiman. Nimaga? O'zimmi, xolammi qizini olganman. Xo'p. Nima bo'lgan? Meni mensimaydi deydi. Meni mensimaydi, yoshligimdan ko'rgan. Orada sallaydi, boshqa deydi. Sen kim bo'lgansan? Hozir nima bo'lding? Sen mana qasa. Mana mana shunaqa gaplar chiqdi oramizda. Chunki bir-birimiz bilan haqiqatda katta bo'lganmiz. Haqiqatdan bitta joyda cho'milganmiz, boshqa qilganmiz, ko'p har doim birga bo'lib, endi er-xotin bo'lib. Bir-birini jiddiy qabul qilish qiyin. Qabul qilishmayam. Mana mashi sabab bo'yapti hozir ajrimga. Odamlar to'g'ri qo'rqyapti. O'zini qizini begonaga berishga, o'g'lini begona qizdan olib berishga nima qonun tomonlama taqiq qo'yib qo'yibdimi? Surishtiringlar. Baraka topkurlar, surishtiruv degan narsa bor-ku. Har bir odam haqqi bor. Mana sovchi yuboryaptimi o'sha qizni surishtirishga. Mani oldimga kelgan odamlar, men aytaman, hozir menga kuyovni shuncha aybini aytyapsiz. Yo'q, qizga aytaman, qizni aybini aytdi. Nimaga surishtirmadinglar? A bizni ko'zimiz oldi katta bo'lgan, boya gapingiz. Bizni hech kasalligini ko'rmaganmiz. Bir narsa qilganini ko'rmaganmiz. Sizlarga vaqt berilganmi surishtirishga? Ha, vaqt bor edi. Nega surishtirmadinglar? Endi shuna qilmadik. Xo'p, mana kuyovingiz narkoman bo'lib chiqdi. Nega tibbiy ko'rikdan o'tkazmadinglar? Shuni ham
anaqa qilmadik deb biz oriyat anaqa qilib o'zbekchilik qilib boshqa qilib o'tkazib yubordik. Mana shuni salbiy holati. Yuqorida ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan fikrlardan tashqari biz yoshlarimizning qarashlarini ham o'rgandik. Xo'sh, yigit-qizlarning o'zi bu haqda qanday fikrda? Ularning qarindoshlar nikohiga munosabati qanday? Qarindoshlar o'rtasidagi nikohga munosabatingiz qanaqa? Iloji boricha qarindoshlar turmush qurmasligini maslahat beraman. Chunki har xil kasalliklar keltirib chiqarishyapti hozirgi kunda. Qarindoshlar o'rtasida turmush qurish bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki qarindoshlar o'rtasida oqibat ham yo'qolib ketadi, mehr oqibati. Ota-onalar o'rtasida ham nizo kelib chiqishi mumkin oqibatda. Qarindoshlar orasidagi nikohga umuman qarshiman. Bu narsa nafaqat men, umuman meditsina umuman qarshi. Sababiki bu genom va qon ichidagi bir xil sostav, bir xil tarkib bo'lgan sababli umuman 80% 90% bolalar nogiron bo'lib tug'iladi. Ko'z nogironligi bo'lishi mumkin. Umuman gapirish sohasida nogironligi, tish, umuman bu haqida o'zi keltiradi. Qarindoshlar o'rtasida nikoh bo'lmasligi kerak, chunki ulardan tug'iladigan farzandlar baribir qandaydir kasallikka uchrashi mumkin. Qarindoshchilikda qon yaqin bo'ladi deydi. Bu narsa albatta bolaga ta'sir qiladi. Ko'pchilik ko'rganmiz ham, eshitganmiz ham, bolalar nozik bo'ladi-da. Salbiy tomonini aytsam, bu umuman tibbiyot tomonidan ham taqiqlangani uchun va baribir oilada bo'ladigan nizolarda ikkita oilani o'rtasiga tushib qolishi uchun genetika tarafidan to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Ko'rsatuvimizda muhokama qilinayotgan mavzular yuzasidan savol va takliflaringiz bo'lsa, ekranda ko'rsatilayotgan manzilga yuborishingiz mumkin. Studiyamizga mavzu yuzasidan muxlislardan ham savollar kelmoqda. E'tiboringizni monitorga qaratamiz. Ota-onammi, bundan tashqari qarindosh urug'larni qistov bilan ammam o'g'liga bundan bir necha yil oldin turmushga chiqdim. Va bizani mahallamiz bitta joy deydi. Shuning uchun ham ota-onam yaqinroqga kelin bo'lishimni xohlashdi. Biz bir necha yil yashadik va shu vaqt mobaynida meni farzandim bo'lmadi. Chunki qarindoshlar o'zaro nikoh bo'lgandan keyin bola tush holatlari kuzatildi. Va hozir biz birga yashamaymiz. Qarindosh urug'chiligimizga ham sovuqlik tushgan. Men hozir o'ylaymanki, bitta muammo meni qarindoshimga ergitayganligim. Men qolganlarni ham bu narsadan ogoh bo'lishini xohlayman. Bu holat faqat menda emas. O'zbekistonda boshqalarda ham uchraydi. Hatto ularni farzandlari nogiron tug'iladi. Shu qarindoshchilik o'rtasida nikoh bo'lganligi sababli. Agar bizda ham qarindoshlar o'rtasida nikoh taqiqlanganda edi, baxtsiz hodisalar oldini olingan bo'lardi. Mening savolim shuki, qachon bizda ham shunaqa qonun joriy qilinadi? Va bunga hozir nima to'sqinlik qilyapti? Hozir singlimiz aytib o'tgan o'sha hayotidagi muammo, ya'ni o'sha bevosita yaqin qarindoshlar, ya'ni yon shajara bo'yicha yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikohni taqiqlash bo'yicha davlatimiz rahbarini qarorlari hamda O'zbekiston 2030 strategiyasini 2024 yilda amalga oshirish bo'yicha qabul qilingan davlat dasturlarida ko'zda tutilgan va bu loyiha bo'yicha hozirgi kunda ishlanyapti. Men yana qo'shimcha qilmoqchiman, qonun haqiqatdan ham hech qanaqa bir bu narsani taqiq qo'yishga hech qanaqa to'sqinliklar yo'q. Haqiqatdan mana hozir mana loyiha ishlanyapti, boshqa bo'yapti. Avvalambor bu narsa, yana bitta narsa, har bir narsani kasallikmi, bir narsani oldini olayotganda shu narsani soni kamayib ketadi va ham hech kim kafolat bermaydi. Shu insonlarimizni o'zini mana shu ongida bo'lish kerak shu narsa. Men boy aytganimdagi ongida bo'lish kerak shu narsa. Shu narsani avvalambor o'zi analiz qilib, bola chaqasi bilan, o'sha qarindoshi bilan, yaqin qarindoshi bilan turmush boshlashdan oldin 7 o'lchab 1 kesish kerak. Shoshmashoshlik bilan qilingan ishni har bir narsasini oqibati shunaqa narsaga olib keladi. Xorij tajribasiga yuzlansak, AQShning ayrim shtatlarida mana shunday nikohlar taqiqlangan va hozirgi lavhamizda bu haqda to'liqroq ma'lumotga ega bo'lamiz. Keting, xo'sh, qarindoshlar o'rtasidagi nikohlar nima uchun mamlakatimizda ko'p uchrayapti? Bularning asosiy sabablaridan biri yaqiningning farzandi sening nazdingda ishonchli bo'ladi, ya'ni har xil ko'chalarga kirmagan bo'lishi mumkin. Ikkinchidan esa aka-ukangizdan siz quda bo'ladigan bo'lsangiz, qarindoshlik rishtalaringiz yana bir umrga jipslashishi mumkin. Stop.
ulardan tug'iladigan farzandlarchi? Agarda aynan qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan tug'ilajak farzandlar nogiron tug'iladigan bo'lsa, siz o'z qudangiz, yaqiningiz bo'ladi, kim bo'lishidan qat'i nazar ularga har qanday so'zlarni aytishga tayyor bo'lasiz. Natijada esa oila ikkiga bo'linib ketishi mumkin. Orada esa farzand yo ona mehridan yo ota mehridan mosuvo bo'lishi mumkin. Xo'sh, bu narsani aynan mamlakatimizda ham cheklashning iloji bormi? Ya'ni qarindoshlar o'rtasidagi nikoh bizda qachon qonun bilan taqiqlanadi? Uzoqmas Tojikiston ham hatto qarindoshlar o'rtasidagi nikoh tuzishni qonun bilan chegaralab qo'ygan. Mamlakatdagi fuqarolik holati dalolatnomalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish qonuniga kiritilgan o'zgarishlarga muvofiq amakivachcha, ammavachcha, tog'avachcha va xolavachchalar o'rtasidagi nikoh taqiqlangan. Bundan tashqari yoshlar o'rtasida nikoh bo'lishidan oldin ularning bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazishlari qayd etib qo'yilgan. FHDO organlari tibbiy ma'lumotnomalarsiz ularning nikohini qayd etishlari mumkin emasligi belgilangan. Janubiy Koreyaning fuqarolik kodeksiga binoan qarindoshlar o'rtasida nikohlarni taqiqlovchi moddalar ham mavjud. Ya'ni ular nikoh tuzishdan oldin Koreya Adliya vazirligiga qarashli hududiy ma'lumotlarni qayd etish ofisiga murojaat qilishadi. Ariza ko'rib chiqilgandan so'ng hech qanday qarindoshlik munosabatlari bo'lmagandan keyin nikoh tuzishga ruxsat beriladi. Aks holda esa bu nikoh tuzilmaydi. Yana bir narsa, Amerika Qo'shma Shtatlarida ham turli shajarada to'g'ridan to'g'ri tutashgan qarindoshlar, ya'ni o'gay opa singillar, qarindosh urug'lar, aka-ukalar bo'ladigan bo'lsa, ularda ham hech qanaqa nikoh tuzishga umuman ruxsat berilmaydi. Shveytsariya, Buyuk Britaniya, Ozarbayjon kabi davlatlarda ham rasman qarindoshlar o'rtasidagi nikohlarga ruxsat yo'q. Qiziqib ko'rdik, nima sababdan bu mamlakatlarda shunday qonunga ehtiyoj sezilgan. Masalan, Shveytsariyada yaqin qarindoshlar orasida nikoh tuzish natijasida tug'iladigan farzandlarda genetik kasalliklar va nuqsonlar xavfi yuqori bo'lishi, bu kasalliklar orasida irsiy kasalliklar, tug'ma nuqsonlar va genetik kasalliklar mavjud bo'lib, bu sog'liq muammolarini kelib chiqish xavfini oshirishi asosiy omil sifatida belgilab berilgan. Shu bilan birga ko'pgina jamiyatlarda yaqin qarindoshlar orasidagi nikohlar odob-axloq normalariga zid deb hisoblanadi. Ozarbayjonda 2015-yildan boshlab nikohdan o'tishdan oldin majburiy tibbiy ko'rikdan o'tish belgilab qo'yilgan, ya'ni bu narsa qarindoshlar o'rtasidagi nikohning oqibatlarini oldini olish uchun asosiy belgilardan biri sifatida aniqlanadi. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, qarindoshlar o'rtasidagi nikohlar bugungi kunda avj olayotgan talassemiya kasalliklarini keltirib chiqaruvchi asosiy omil sifatida belgilab o'tilgan. Birgina 2015-yildan boshlab aynan tibbiy ko'riklar majburiy qilingandan keyin talassemiya kasalliklari 100 dan ortiq qarindoshlarda aniqlangan va aynan bu genetik kasalliklarni tashuvchi omil sifatida belgilab berilgan. Qarindoshlar o'rtasidagi nikohning salbiy oqibati faqatgina nogiron farzandning tug'ilishi emas, uning ortida butun bir jamiyatning aziyat chekishi bilan bog'liq holatlar mavjud. Bu haqda ko'rsatuvimiz boshidan beri gapiryapmiz. Nima qilsak bunday holatlarga chek qo'yiladi? Ya'ni bu qonuniy yo'l bilan taqiq qo'yilsa, bu birinchisi. Yana nimalar qilishimiz kerak? Qisqa xulosalaringizni aytib o'tsangiz. Biz demak o'sha targ'ibot deb aytyapmiz. Bunda eng o'zi samarali yo'l ham targ'ibot, faqat targ'ibotni ta'sirchan usullari. Shu bilan birgalikda insonlarni mana o'zini ongida o'zgarishga erish degan hozir gaplarda aytyapmiz. Haqiqatan ham o'sha farzandlarni nikohiga hali egoizm deymiz-u, faqat o'zini o'ylash bilan emas, balki bu farzandni kelajagi, o'zini zurriyodi, naslini sog'lomligini o'ylagan holda mana shu nikohlarni yoshlarda farzandlarini o'rtasidagi nikohlarni barpo qilinishiga shunday yondashuv bilan qarash kerakligini, bu asosiy mana shu holatlarni oldini olishdagi bir omillar bo'ladi deb o'ylaymiz-da. Imkon darajasida qarindoshchilik nikohlariga nuqta qo'yish va buni salbiy oqibatlarini tushunib yetish va nikoh qurishdan oldin albatta genetik shifokor konsultatsiyasiga, maslahatiga murojaat qilish va buni haqida tushunchaga ega bo'lish. Endi men qo'shimcha qilmoqchiman, haqiqatan ham o'sha bo'shlig'imizda, qonunimizdagi bo'shlig'imiz aynan shu yerda, o'sha 16-moddada yaqin qarindoshlikni aynan ko'rsatib o'tish kerak. Qaysi darajalar? Bu birinchidan. Ikkinchi masala, mana siz ham ko'tardingiz, javobgarlik masalasi. Mana ma'muriy kodeksda ota-onani mas'ulligi haqida gapirilgan 47-moddada, agar bolasini o'qitmasa, yaxshi tarbiya bermasa, boshqa qilmasa 47.1 moddasi bor, javobgarlik masalalari ko'rsatib o'tilgan. Aynan shu hozirgi paytda, hozirgi bizni ko'rgan, eshitgan mavzuyimizni sababchilari o'sha buvilar, dodalar, ota-onalar, shular sababchi bo'lganmi? Shu yoshlarimizni ikkita qarindosh bir-biriga er-xotin bo'lib yashashiga va keyinchalik nogiron bola tug'ilishi, ajrashishi, boshqasiga shular sababchi bo'lganmi?
shunaqa ekan, bularni javobgarlik masalalari ham xuddi ma'muriy kodeksda ko'rsatilgandek 47-moddada shuni ham qo'shib javobgarlik masalasi ko'tarish kerak. Mana taklifim ham, tavsiyam ham shu, mana opamiz ham aytdilar, shunga hozir qonun baribir ham shunga kelyapti. Chunki javobgarlik masalasi qilinmasa, bizda inson shunaqaki boshi tegmaguncha, javobgar bo'lmaguncha, bir narsadan kechmaguncha, sovug'ini yemaguncha shu narsani qaytaraveradi. Qancha ummat, ya'ni insonlar bir-biridan uzoqroq bo'lib, begonalar nikohlansa, farzandlar baquvvat, sog'lom bo'lishi, hatto o'sha yaqin, xuddi aka singildek o'sgan qarindoshlarning o'rtasida er-xotinlik munosabatlarida ham iymanishlik va buning oqibatida naslga ta'siri bor degan bir gap bor hozir. Mana shu masalada ozgina bosh qotirish kerak va tashviqot, targ'ibot ishlarini qilish kerak har bir shaxs. Ko'rsatuvimizni ajoyib bir lavha bilan yakunlashni maqsad qildik. Unda boshqa viloyatdan kelin qilgan, boshqa viloyatga qiz uzatgan baxtli oilalarning quvonchiga sherik bo'lamiz hozir. Marhamat. Oramizda shunday insonlar borki, boshqa viloyatga qiz uzatgan yoki kelin qilib baxtli yashayotgan oilalar barchaga o'rnak bo'ladi desak adashmagan bo'lamiz. Biz bugun mana shunday oilalarning biriga tashrif buyuramiz. Komila bilan tanishganimizda biza shu Toshkent shahar o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasida ishlaymiz. Komila bizga ishga kirib ish o'rganayotgan vaqtida tanishganmiz. Bir yil mobaynida ish o'rgangan, ishxona ham bir sabab bo'lgan. Birinchi taklif mendan chiqqan, to'g'ri, endi boshida baribir qizi bor, nozi bor deydi. Men ham asli o'zi Samarqanddan, Komilaxon Termiz shahridan. Ko'p xarakterlar onamga o'xshagani uchun yoqqan. Uydagilar bilan o'zimizni milliy qadriyatlarga ko'ra suvchi jo'natib, ota-onasini qo'ndirib turmush qurganmiz. Bunda bo'lim boshlig'imizni mishirtikamlarni qo'llariga topshirib, ish o'rgatganlar. Bular bir yil davomida menga ish o'rgatganlik. Ikkita bir-birimizga iliq munosabat bo'lib tanishganmiz. Ichimda qanaqadir bularga nisbatan mehrim bo'lgan. Qahramonlarimizning nikohiga ularning yaqinlari qanday munosabatda bo'lishgan? Mani uyimdagilar qarshi bo'lmagan. Chunki odamlar Surxondaryo Termizdan, onamlar Samarqand shahridanlar, kursdosh bo'lib, ular ham shu bizga o'xshab, bir-biriga mehr tushib turmush qurishgan. Bu ham bir qanaqadir sabab bo'lgan deb o'ylayman. Qizi bor, nozi bor, uzoqqa Toshkentga jo'natmayman degan qaynanam aytganlar, yo bab ko'nganlar. Bular sovchi yubormoqchi bo'lishdilar. Lekin uyimdagilar qarshi bo'lishdi uzoq bo'lganligi uchun. Bu yerda ishlaganim bilan 1-2 yil ishlab, bab Surxondaryoga qaytib ketasan deb aytishardi uydagilar. Yo'q, bular sovchi jo'natganliklaridan keyin 1-2 marta jo'natganlarda yo'q deyishdi. Kimchinisi babar rozi qildilar qaynam qaynatam. Ikki qahramonimizga oila mustahkam bo'lishi va tinch totuvlikda yashash uchun asosan nimalarga e'tibor qaratish lozim degan savolimizga ular shunday javob berishdi. Qanaqadir ziddiyatli vaziyat bo'lgan payt ikkita tomon ham baravar yonish kerak emas-da. Bir tarafda sal asabiylashib turilgan bo'lsa, ikkinchi taraf sal pastroq kelish kerak. Oila mustahkamligida qaynonaning o'rni juda ham katta. Ko'p narsalarni o'rgatadilar. Shu o'zlarini hayot yo'llarida bo'lib bosib o'tgan qadamlardan shu bizga ham kelib shunaqa o'rgatadilar, maslahatlar berib. Oramizda faqat yaqin qarindoshlarigagina qiz berib, qiz olishni istaydiganlar yo'q emas. Ammo o'zimiz o'ylab topgan udumlar necha-necha taqdirlar oilalarining barbod bo'lishiga, qarindoshlarning yuz ko'rmas bo'lib ketishiga olib kelayotganini, qancha murg'ay go'dak begunoh nogironlikka mubtalo bo'layotganini unutmaylik. Albatta, yaqin qarindosh bilan quda andachilik rishtalarini bog'laganda biz yana ham mustahkamlashamiz, ertaga oqibatimiz kuchayadi degan orzu havas yaxshi-ku, lekin teskari bo'lib, bu oiladan tug'iladigan farzand nogiron bo'ladigan bo'lsa va uning boshidan afsus nadomat chekib o'tiriladigan bo'lsa, bu juda ham katta xato bo'ladi. Biz ishonamiz, bir kun kelib hammasi bugungidan ham yaxshi bo'ladi, faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugunga yetarli. Tashrif va qimmatli fikrlar uchun rahmat.